Так, hammaga salom. Sizlar bilan yana o'sha Bullix Bulldrop. Jigarlar, bugun biza oldingidek yana open case qilamiz. Faqat balansimiz 400 gina dollar olganmiz, 100 ga обмен qo'yganmiz. Так, bizani ikkita kanalimiz bor. Mana Bullix Bulldrop Telegram kanalimiz. Har kuni mana shu promokodlar tashlab boramiz. Kamida 24 lik. Так, mana shu kanalga o'tib qo'yinglar, kam bo'lmaysizlar. Mana bu 30 lari ham bor, mana 49 talik tashlaganman, mana man брат lar olgan, mana man aka olgan. Mana bu tepada 39 talik tashlaganman, mana buni ham olishgan. Mana bitta aka to'rttadan olgan, mana bitta konkurs ham bor, 140 talik. Mana bu yerda yana 39 talik tashlaganman, buni ham olishgan. Mana bu yerda 75lik. Buni ham olishgan. Mana bu yoqda 49, mana shunaqa har kuni promokodda tashlab boraman. Mana bu yerda 99lik. Mana buni ham olganman и olishgan. Mana shu yerda ham bir-biringlar bilan yozishib, nima, skrinlar tashlab o'tirsanglar bo'ladi. Так, mana bizani YouTube kanalimiz. Ochilganiga uncha ko'p bo'lmadi. Bir haftachami bo'lib qoldi. Hamma o'tib qo'ysin, tezroq 200 ta bo'lsa, bitta obunachimga 60 UC yoki 120 UC beraman. Aktivga qarab. Так, unda biza keyslar ochishni boshlaymiz. Birinchi bo'lib pastdagi keyslardan boshlayveramiz. Ha, aytgancha, nima, balansimiz 437 UC, salkam 600 UC ekan, uzr, adashib ketibman. 184lik keys bitta otamiz. Men har doim средний riskda otaman. Endi bir ikki marta высокий risk otib qo'ymasam. Qani, bismillah. Bitta нормальный sini berib yuborsa, birinchisidan чётко bo'lardi. 120. Sal minus, mayli. Bo'ldi, kelinglar, 11 UC otib ko'ramiz. Так, yuqori bitta нормальный sini berib yuborsa. Mayli, yana bitta. Ber bitta нормальный sidan, shuncha harakat ketyapsan deb. Бля, мусор. Kelinglar, beshtalik otib ko'ramiz, bo'ldi. Нормальный berib qolar. Beshtalik. Bitta нормальный sidan. Или 500 ga o'tgan bo'lsa, 42 minus, mayli. Yana bitta. Qanday bolalar, agar bersa bersa, plyus, bermasa chiqib ketamiz. Bu keysdan boshqa keys otamiz. Ber bitta нормальный sidan. 31 minus. Mayli bolalar, siqilmaymiz, siqilmaymiz. Hali UCimiz ko'p. Так, bolalar, gazni bir necha yuz yil otib ko'ramiz. 800 yildan, salkam 900 yildan 10 talik bitta otamiz. 86 UCga bitta otamiz 10 talik. Так, bitta нормальный sidan berib yuborsa endi qancha bo'lardi, bolalar. Ber bitta, minus qoplaylik. Бля, 10 minus, mayli. Mayli, mayli. Yana bitta. Boshqa keys ota qolaylik, bolalar. Так. Elon Musk 63 yillik bitta gaz. Hozir bitta нормальный sidan beradi, xudo xolasa, bolalar. Qaranglar, berdi. Mifik ana. Бля, 48. Voy, бля. Nima bo'pti? Mifik narsalarga 48 qo'yib qo'yganman. Bolalar, qanaqa keys otaylik? Yozib qo'yinglar kommentga, bolalar. Sizlarni nima desa bo'ladi? Sizlarni so'zinglar bizlar uchun muhim, bolalar. 134 likdan bitta otamiz, bolalar. Kamida 100 beradi. Mana shu javob beraman. Kamida 100 beradi. Agar 100 olmasa, kutma, aytib qo'yay. Gaz. Bitta ber нормальный sidan, bitta qipchuydan ber. От души. Ber, ber. Gaz нормальный, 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 bolalar. Нормальный. Уже boyagi minusimiz chiqarildi. Bitta yana otib ko'ramiz boshqasidan. Так, nima deysizlar, bolalar? Bitta pastdagilardan otib ko'ramizmi? Yo, tepadagi, давай, tepadagi 85 ta otamiz, bolalar, mana. Bikini. Mana shuni bitta otamiz. Hozir bitta qichuvdan beradi, bolalar. Min gaz. Bitta ber нормальный Istanbul drop. San uchun 4 soat o'tirib nechi bu? 27. Voy kallasiga. Buncha kam. Ha. Mayli, mayli. Bitta suveterni ko'ramiz, bolalar. Gaz bitta нормальный dan berib yuborsa, bolalar. O'rta xavf. Ber bitta minusdan qopliylik. 140 kam. Pizdes kam. Mayli, mayli. Qaysiga sotamiz, bolalar, kommentariya yozib qo'yinglar. Sizlarning fikringlar biz uchun muhim. Так, balans ozgina ko'tarib kelaman, har doim sapyorga borib. Keldi, tandirni otib ko'ramiz yuziga. Bersa berdi, bermasa пошёл deymiz. Gaz birinchisi ketdi. Ber bitta mifikdan. Нормальный emas. Minus berdi, minus. Так. Бля, ikkita zo'r narsadan o'tib ketdi. Mayli, 20 plus boyini qopladik, bolalar. Так. Ber bitta. Faqat qishi biladi bu. Bu jala zo'r zo'r qichu, вообще zo'r. Молодец. Yana bitta. Hozir ultimate berib yuborsa, bolalar. Necha endi bu? Mayli, minus 10 minus chiqsa yo'q. Yana bitta otib ko'ramiz yuqori xavfda, bolalar. Tandir zo'r narsa bersa kerak. Tandir, chunki tandir O'zbekiston milliy taomlari pishiriladigan. Necha fle minus 50. Mayli, mayli. Yana bitta otaylik, bolalar. O'jala yana o'sha Zaynab minus 50. Уже bu kes berish boshlamayapti, bolalar. Sekin boshqa kesga o'tib olmasa hozir. Так, qanaqa keslar bor? 15 qimmat. Mash Bitcoin ham zo'r beradi deyishardi, lekin minimum, asosiy minimum, minimal. Bitta ber нормальный. Ko'p o'rta xavfli normal narsa tushirsa bo'lar ekan, bolalar. Бля, bitta o'tganda mayli, 20 plus, mayli, mayli. Mayli, mayli bo'lib turadi. Так. Yana bitta. Ber bitta zo'ridan. Nechinni bu? 53, бля, minus. 70 minus, bolalar, tabriklaylar. Bolalar, bitta 63 dan otib, 120, 122 dan otib ko'ramiz, bolalar. Bitta qichuvdan bersa berdi, bermasa pash deymiz. Mana shu ultimatedan berib yuborsak, mana shu mifik mashinalardan bittasini berib yuborsa, shans kam, lekin berish niyati. Бля, 1146 UC, bolalar. Tasavvur qilasizlarmi? Бля. Mashki zo'r ekan, bola, otib ko'ringlar 122lik. Shisha basharat. Bir bolalar, короче. Давай, bolalar, mana bir bola nima edi? So'nggi kelishuv otib ko'ramiz mana shundan ikkita подряд. Agar yana qolsa yana otib ko'ramiz bundan. Gaz. Gaz otish. Mayli, bor bizada yana hozir yana bitta bersa yana otamiz, xudo xolasa. Bitta mana shu Ultimatedan beraversin. Бля, bitta necha bu? 22, бля. Мифик bo'lsa, mana shunaqa 22, 10, 15 tiqib qo'ygan Bulldrop harom. Hazillashyapman, bola, Bulldrop легенда. Gaz, gaz. Бля. Minus, mayli. Xavotir olmaymiz, bolalar. Minus bo'lsa ham bizlarda chunki 1100 bor. Nechi bu endi? Boy 820 turuvdi unda. 16 2x qilib qo'yibdi крыса lar. Bola, men hozir bitta sapyorga kirib ko'tarib chiqdim. Yana bitta otib ko'ramiz 36 yusiga. Kuchuvdan bersa, Xudo xohlasa, yaxshi bo'lib ketadi. Так. Бля, nechi bu? 26. 10 minus, mayli. Yetmas ekan. Давай, bolalar. 24 yusiga otib ko'ramiz. Gaz, mana shu yerda bitta normal narsa tushirib yuborsam ekan. Lekin bu bermaydi, hamma biladi, bu нормальный bermaydi. Tekin promokod bo'lsa berishi mumkin-da. Pulni otsang umuman bermaydi bu. Orzu qilmanglar, bolalar. Mana 20 yusiga tushdi. Yana bitta otamiz, bolalar. Sapyor ko'tarib chiqdim. Bolalar, bir yusi bo'lsa ham vaqt o'tib tez nima desa bo'ladi? Vaqt tez o'tib ketyapti. O'shanga sapyorga kirolmay o'ynab chiqyapman, bolalar. Bitta hozir нормальный dan berib yuborsa yana vayki, бля. Bolalar, men shuni sapyorga ko'tarib chiqaman. Так, yetarli qoldim mana 24 lik. Yana bitta o'rta xavf. Qaranglar, bitta narsa bersin mana shu bola, lekin zo'r bo'lardi. Bola emas, aniqrog'i Bulldrop. Ber bitta. Oy, 75. Нормальный. Плюс, плюс. Boyagi minuslarni sal qopladi. Так, 60 dan bitta otamiz, bolalar. Ko'ngilsiz ot, hozir nimadir tushib beradi mana shu yerdan. Bola, sizlarga tavsiya beraman. Полный o'rta xavf ochinglar, o'rta xavf такой zo'r. Так. Ber bitta, necha yuz? 149. Aytdimi, bolalar? O'rta xavfli endi нормальный zo'r berdi, lekin bolalar. Qanaqa кейс ochishni ham kommentariyaga yozib ketinglar. Odam miyasini qatig'i chiqib, u yoq bu yoqqa kirib ketib yubordi, bolalar, menimcha. Mana bularni qaranglar turishini. Voy, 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 1146. 1147 ekan, bolalar. Kelinglar, bolalar, bitta кейс otaylik. Qanaqa кейс otamiz? Kommentariyaga ham yozib ketinglar, bolalar. Так. Так. O'ylab ochish kerak, bolalar. Bitirib bo'lmaydi. Давай, bolalar, mana hazillashyapman, bolalar. Давай, давай, mana 149 lik ota, 159 lik otamiz, bolalar. Ishonaman, точно 100 dan ko'p beradi bu. O'rtacha xavf chunki. Bu yoqda okezi okelarni, aniqroq okelarni taktikasi bo'lishi kerak. Так, mana berdi 100. 192, нормальный. 40 ming, 40 плюс minus to'g'ri, mana, bolalar. Нормальный. Miramar нормальный кейс ekan, bolalar, tavsiya beraman. Uyjala 318. Dahshat. Yaxshi berdi, bolalar, lekin yaxshi berdi. Zo'r berdi, bolalar. Так. Endi, bolalar, sekin yechib olsak. Уже tugadi, bolalar. Уже tugab qoldi, bolalar. Так, bolalar, hammanglarga rahmat. Video tugadi, yana 100 ta like yig'sanglar, yana open case video chiqadi. Hammanglarga rahmat. Yaxshi dam olinglar.